ده حق صح؟ O'sha aqida masalasida ikkilanib qolgan masalani to ikkilanishi yo'qolgunga qadar ichida e'tiqod qilish kerak. Aytish kerakki, mana shu masalada Allohning nazdida nima haq bo'lsa e'tiqod qildim deydida va kechiktirmasdan so'raydi. Ahli ilmga borib so'rab olish kerak. Chunki aqidada shak vaqf kufr hisoblanadi. To'xtab bo'lmaydi. Endi kayfiyatga kirish inshaalloh darslarda ham aytdik, ko'pincha aytyapmiz. Allohning sifatlari to'g'risida kayf yo'q. Banda kayfiyat bandaga nisbatan. Ya'ni shakliga, a'zoga, jihatga ega banda maxluq. Uni kayfiyatini siz aytib bera olasiz. Allohga nisbatan sifatlarda nima deyiladi? Allohning o'zi isbot qilgan sifatlarni isbot qilamiz. Alloh ko'radi, Alloh eshitadi, Alloh gapiradi deymiz. O'sha ko'rish, eshitish, gapirishning kayfiyatini taftish qilmaymiz. Imom Ahmad buni Sadduz Zaroiy bilan to'xtatgan. Bu bid'at degan. O'sha o'tgan darsda ham o'tdik. Karobisi degan odam bilan bahs bo'lgan. Karobisi aytganki, bu harflar maxluq deganda bu gap bid'at degan. Imom Ahmad. Allohning kalomi maxluq desa u ham bid'at degan. Deganda Karobisi san bu qanaqa bola bu? Uni ham buni ham bid'at deydi deganda Imom Ahmad bu gapni bunaqa masalalarga kirishish xatarli. Harf maxluq to'ppa-to'g'ri, lekin harfi maxluq deyishni orqasidan surishtiraversa, toptish qilaversa, ha, Allohning kalomi maxluq deganga olib borib qo'yadi. Mu'tazilalarni men ba'zilarining kitobini o'qiganmanda dahshat lekin. Ular falsafani o'qib tashaganda, mantiq falsafani balog'atni tagiga yetkazib o'qigan. Uni o'zining ya'ni haligi vesovoy kategoriyasi tushmasa sindirib qo'yadi bu yoqdagi. O'shaning uchun aytiladi, oddiy odamlarga kayfiyatga kirishma bo'ldi. Allohning yat sifati bormi? Bo'ldi. Allohning vajih sifati bormi? O'zining zotida qoyim bo'lgan sifat deb e'tiqod qilamiz. U vajihni ya'ni arab tilida shunaqa narsa bor. Lug'atni lug'aviy ma'nosi bor. Lug'aviy urfiy ma'nosi bor, shar'iy istilohiy ma'nosi bor. Agar Allohning sifatlarini lug'aviy urfiy ma'nodagi jihat bilan ma'no aytsa, odam dindan chiqadi. Lug'aviy urfiy ma'noga berib bo'lmaydi. Qo'l degan kalima Allohga lug'aviy ma'no bilan berib bo'lmaydi. Qo'l nima? Alatul akhzi wal a'to, ya'ni beradigan va oladigan asbob. Qo'l. Qo'lni lug'aviy ma'nosi shu. Shar'iy istilohdagi ma'nosi ham shu qo'lga, masalan, qo'lni yuvamiz desak, qattiq yuvamiz. Shariat aytadi, qo'lning mana bu joydan mana bu joygacha qo'l deyiladi, deydi, to'g'rimi? Shar'iy ma'nosi. Alloh subhanahu va taologa na shar'iy na lug'aviy ma'noda sifatlarni kayfiyatini nisbat berib bo'lmaydi. O'zi isbot qilgan sifatni isbot qilamiz. O'zi isbot qilmagan sifatni Allohga bitta yangi sifat qo'shmaymiz. O'sha ma'noda. Lekin uni taftish qilaman desangiz, o'tirib bahslashaman desangiz, ancha gap bor-da. O'rtadagi gap ahli sunnaniki. Nimaga bir-biriga ajrata olmayapti odamlar? Chunki hammasi aralashib ketganda, ahli sunnani asl kategoriyasini o'rganib olish kerak shuning uchun, keyin qolganlarga bemalol javob bera olamiz. Hozirgina qilayotgan ishimiz inshaalloh sal suv yo'lida tayammumga o'xshab bo'lyapti. O'qib o'rganilsa, hamma quloqqa bir narsalar kiradi. Keyin o'zingizga imkon bo'ladi, o'qiydigan vaqt, ana o'shanda keyin joyga tushadi. Hozir yo'q lekin, masalan, mu'tazilalar yo'q. O'sha mu'tazilalar yo'q. Ularni anaqalari bor. Haligi nima deydi? Oqova suv deydi, eng oxirda chiqqanlar. O'shalarning fikrlari bilan ta'sirlanib qolganlar o'tiribdi. Masalan, Mahmud Abdulmo'minlar shunaqa mu'tazilalarning bugungi qoldiqlari.
Xashabiylar, karromiyalar bor edi. Hozir salafiyman deyotganlar. O'tib ketgan ulamolarni biz hurmatini doim joyiga qo'yamiz. Biladi, biz taniganlar yaxshi biladi. Masalan, Ibn Usayminlarni, Ibn Bozlarni Alloh rahmat qilsin deb yuramiz. Lekin Ibn Usayminni yoki Usayminning o'sha Aqidatul Vositiyya degan kitobiga sharhini ko'rsangiz, odamga o'xshaydi Alloh taolo degan kalimalar bor. O'sha ma'noga borib qolgan gaplar bor. Chunki hadis bor Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan Alloh subhanahu taolo odamni o'zining suratida yaratdi degan. Mana shu hadisdagi hu zamirini Allohga berib Alloh taolo odamni o'ziga o'xshatib yaratdi deb ma'no aytib, bu ma'noni qo'llab-quvvatlab nimaga o'xshaydi desa, Allohda ham qo'l bor, bandada ham qo'l bor, Allohda ham ko'z bor, bandada ham ko'z bor, Alloh ham yuradi, banda ham yuradi, mana shu jihatdan o'xshashlik bor deb olgan. Salafiylikni eng katta allomalaridan bugungi zamonamizning ko'p ta'sirlangan odamlari shularning gaplaridan ta'sirlanib yuribdi. Xatar bu. Ahli sunnaning gapi emas bu. Bu nima uchun aytayapman? U zot o'tganlarni men ilmiga qilgan xizmatiga hech qachon ta'na qilmayman. Bu ahli sunnaning fundamentiga ta'na gaplardir. Qo'yib bersa shunaqa deydi. Nuzulni shu osmondan pastga tushadi Alloh taolo deb ta'rif qiladi. Shuni talashadi. Osmonning ichiga tushadi degan ma'noda ta'rif qiladida, keyin kayfiyatiga kirishmaymiz, qana tushadi deydi. Ye, menga qara, to'xta. Nuzul Robni o'ziga yarasha bir qancha ta'rifotlarni keltirish kerak oldin. Nuzul nima? Agar lug'aviy ma'noda bersak, joizmi, joiz emasmi? Masalan, va huwa ma'akum aynama kuntum. Alloh taolo qayerda bo'lsangiz sizlar bilan billa. Bu gapni ko'tarib olib, o'sha murji'alar Alloh hamma joyda degan. Ahli sunna anaqa demaymiz biz. Alloh hamma joyda deyish joiz emas. Alloh taologa hamma joyda degan nisbatni berish joiz emas, chunki men Alloh taolo hamma joyda degan sifatni yangitdan paydo qilgan bo'lib qolaman, bo'lmaydi. Ha bu oyatga nima deymiz? Wa huwa ma'akum aynama kuntum Allohu bima ta'maluna basir. Alloh taolo qayerda bo'lsanglar sizlar bilan birga deyapti. Bu ma'iyat kalimasi ilmi bilan, qudrati bilan, quvvati bilan, hikmati bilan, qadari bilan sizlar bilan birga degan. Buni mufassirlar aytgan. Boshqa iloji yo'q. Bunga bu ma'no, bu oyatga bunaqa ma'no aytmasa iloji yo'q. Allohning sifatlariga ta'til yoki tajovuz bo'lib qoladi. Buni oldini olish uchun majbur bu oyatni ta'vil qilishlikka. Xuddi shuning singari boshqa oyatlarda ham ta'vilni ko'tarsa qilinadi. Chunki ta'vil qilgan Ibn Abbosdan ta'vil bor, sahobalardan hali aytganingizdek Abdulloh ibn Mas'uddan qul haqida ta'vil bor, payg'ambar alayhi salatu vasallamning qul haqidagi gapni quvvat haqida ishlatganlari bor. Bularni aytish ahli sunnada boshqalardan farqimiz ta'vil ko'taradigan o'rinda ta'vilni qilish bilan birga Allohning o'zini zotida qoyim bo'lgan sifatga iymon keltirib ta'vil ko'targan joyda ta'vil qilamiz. Sifatga noloyiq gapni oldini olish uchun. Alloh osmonda deymiz, to'ppa to'g'ri, makon jihatidan demaymiz. Tushunyapsizmi? Nimaga? Osmonda degan gap Qur'onda sobit. Osmonda degan gapni ulug' jihatidan saltanati bilan, mulki bilan osmonda, ya'ni ulug'lik sifatida degan gap Tabariyda turibdi. Qurtubiyda ham turibdi. Sahobalardan rivoyat qilgan Ibn Abbosdan rivoyat bor. Mulkin va sulton degan. Ala mulkin va sulton. Allohu fis-sama ala mulkin va sulton. Mulk va saltanat egasi ular. Ta'vil qilish bu Allohning fis-sama sifatini inkor qilish bo'lmaydi. Masalan, boshqalar fis-samoda fis-samoni inkor qilib faqat ta'vil qilamiz deydi. Ba'zilar ta'vilni yo'q qilamiz, osmonda o'tiribdi deymiz deydi. Biz nima derkanmiz? Fis-samoni isbot qilamiz, makonni inkor qilamiz. Loyiq fis-samoga loyiq ma'noni beramiz. Ahli sunnadan gapi shu. Tushunyapsizmi? Shunaqa. Faqat yana aytiladi bunda o'sha ko'p kirishish yaxshi emas. Bunga ham ba'zan odamlarning qobiliyati kerakda. Ba'zi odamni anaqasi flash kartasi ko'tarmay qoladi. Zagruzka bo'lmay qoladi, qiynalib qoladi. O'shaning uchun uni qiynamaslik kerak. Ba'zining e'tiqodiga qul huvallohu ahad yetadi. Allohning yakkaligiga iymon keltirish yetadi.
Bugun nima uchun bu gaplarni majbur bo'lyapmiz? Hazratan bunaqa gaplarni yozib chiqarardilar, chiqarmadilar. Nimaga? Xalqqa u kerak emas edi hozircha. Endi hozir nima bo'lyapti? Chiqyaptan ular. Allohni odamga o'xshatyapti ular. Makon isbot berishyapti. Har turli gapni gapirishyapti. Ularga erishganlar keyin jinoyatga qo'l uryapti. Eng xatarlisi shu. Fikr buzilyapti. Uni oldini olish uchun aytyapti, biz gapiryapmiz, bizga ham qiziqmi, kerakmi? Kerak emas. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh yetadi o'z asli. Allohning vahdoniyatini isbotlashga Ixlos surasi yetadi. Keyin qiziqligi Alloh taolo nima dedi? Oli Imronda va ammal ladayna fi qulubihim zayg'un fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigo'al fitnati va ibtigo'a ta'vilihi dedi. Qalblarida haqdan botilga og'ish bo'lgan odamlar mutashobihlarga yopishishadi. Mutashobih. Mutashobih degani bitta aniq keskin ma'nosi yo'q. Turli xil ma'nolar chiqishi mumkin bo'lgan holat. 6 ga yaqin tafsiri bor mutashobihni. Bittasi shu. Bir xil ma'nosi yo'q bo'lsa mutashobih bo'ladi. Masalan, fissamo. Mutashobihmi, muhkammi desa, umumiy ma'noda muhkam. Allohning oyatlari hammasi muhkam umumiy ma'noda. Lekin ma'no jihatidan mutashobih. Fissamoni ma'nosiga kirishaman desangiz, osmonda arshi tepasida turibdi desangiz, mutashobih bu. Nuzulurob. Alloh taolo tahajjud vaqtida birinchi osmonga tushadi degan. Shu hadisdan nimani olsa bo'ladi o'zi aslida? Qalbi botilga moyil bo'lmagan haqqa ochiq bo'lgan odam bu hadisdan tahajjudda o'rnidan turib Allohdan so'rashligini qabul qilish kerak. Hadis shunga dalolat qilgan. Motivatsiyaga dalolat qilgan ya'ni. Hadis bizni tahajjudga turishlikka chaqiryapti. Qalbida haqdan botilga moyil bo'lganlar nima deyapti? Nuzulni isbotlashimiz kerak. Alloh taolo nuzulda tushadi. Buni janjala bo'lyapti. Kerakmi? Asl maqsad, u hadisdan aytilgan maqsad odamlarni tahajjudga uyg'otish. U qolib ketdi, tahajjud ham qolib ketdi, hamma narsa qolib ketdi-da biz nuzulni rob haqida lug'at, istiloh boshqa narsani gaplashib o'tiribmiz. Mutlaqo ummatga kerakli yo'q narsalar. Falsafa. Undan qutulish kerak. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي